Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mobile Shop kanalini kuzatuvchilari, sizlar bilan bugun inshaalloh Samsung modellarini ko'rsatib o'tamiz. Samsung modellarimizni S20 Ultra, Note 20 Ultra, S20 Plus, S20 Z Flip, Samsung S10 Plus, S10 va S20 Z Flip'larni hammasini ko'rsatib, tanishtirib o'tamiz narxlari bilan. Yangi kelgan modellarimizni qani boshladik bo'lsam, S21 dan boshlaymiz. S21 Ultralarimizni S21 Ultramizni qora rang va yaltiroq ranglari bor. Qora rang S21 Ultramizni 128 GB xotirali, 2 SIM kartali Vietnamniki. Bunimizni narxi $580 bo'ldi. Karobka dokumentlari bilan juda ham ideal holatda. Hamma joylari ishlaydi. Daraja orqasida naklikalari ham olinmagan. Zaryadkasi USB-sini ham qo'shib chiroyli qilib beramiz. Hop, keyingisi xuddi shu qorasi S20 Ultra 256 GB xotira, koreyski bo'ladi, ya'ni Koreyadan keltirilgan. Buni ham holatlari juda ham ideal, ko'rsanglar. Oldida himoya shishalari yopishtirilgan, ko'rgan bo'lsanglar, ko'rmayotgan bo'lsanglar, mana bu yerda ozgina bort chiqib turibdi va yana orqa kamerasining shishasini ustida yopishtirilgan. Mana bu bilan solishtirganingizda, buni ustida metalliski turibdi, buni ustida shishali. Mana shu joylarda himoya shishasi yopishtirilgan. Bunimizning narxi $560, $570 bo'ldi. Va xuddi shu S21 Ultra'ni yaltiroq rangi, mat va orqasi qo'lingizlar tushmaydi dog'lari. S21 Ultra 256 GB xotira, yaltiroq rangi. Bu ham xuddi shunaqa 550, 560, 570 holatiga qarab qilib beramiz, xolos. Keyingi modellarimizni Note 20 Ultra. S21 Plus'imizni hop kesdi. S21 Plus'imizni bu ham Vietnamniki, dual SIM 128 GB xotira. Karobka dokumentlari bor, 2 SIM kartali bo'ladi. Bunimizning narxi $470 qilib beramiz. S21 Plus Vietnamniki. Hop, keyingi modelimizni ko'taradigan bo'lsak, keyingi modelimizni hop, keyingi modellarimizni Note 20 Ultra. Note 20 Ultralarimizni ikki xil rangda, qora va bronza rangi. Bronza rangi o'sha koreyski bo'ladi. Hop, kameralari qirnasi uchun yopishtirib qo'yganmiz, juda ham tunuq holatda, A-class, chetlari ham hamma joy ideal. Ekranlarda sarapina yo'q va dog'lari ham yo'q. Ishlashlari hamma narsasiga garantiyalar bilan qilib beramiz. Bunimizdan narxiga keladigan bo'lsak, bunimizdan narxi $480-$470 bo'ldi. A-klassi juda ham ideal holatda bo'ladi, ya'ni komplektda zaryad USB-lari bilan 12 GB operativga, 256 GB xotira, 120 Hz ekran, PUBG'larda og'ir o'yin programmalarda 90 FPS'da ochadi, ya'ni ishingizni tezroq bajarib beradi. Tegida ruchkalari bo'ladi. Note seriyada ruchka bo'ladi. Ruchkalari hammasi ishlaydi, kirib chiqishlari yumshoq, kam ishlagan holatda bo'ladi. Va yana xuddi shuni bronza rangi 12-256 xuddi shu holatda, faqat rangi boshqacha bo'ladi. Bunimizning narxi bir xil bo'ladi. $480-$470 qilib beramiz. Oldilarida plyonkalari ham bor. Hop, keyingi modelga o'tamiz. Keyingi modelga. Hop, keyingi modelimizni S20 Plus, S20 Pluslarimizni hop, S20 Plusimizni ko'rsatamiz. Hozir sizlarga S20 Plusimizni hozirda bizda 4 xil rang bor. Oq, hozir oqqa tegida turgan ekan. Oq rang, ko'k rang, ya'ni kul rang va qizil. Hop, ko'kdan boshlaymiz. Bunimizning parametrlari 256 GB xotira, 12 GB operativga, 8K 4K da video zaps qilsangiz bo'ladi va 120 Hz ekranlari, ko'zingizni charchatmaydi, plavini yumshoq ishlaydi va protsessori 865 Snapdragon bo'ladi, ya'ni og'ir programmalarda, PUBG o'yinlarda 90 FPS ochib beradi. Narxiga keladigan bo'lsak, juda ham arzon bo'lib ketdi bu narximiz. $300, $290dan holatiga, rangiga qarab qilib beramiz. Ya'ni kelsanglar, xudo xolasa obunachilarimizni kelganingizda chiroyli qilib qilib beramiz yana. I xuddi shuni ikkinchi rangi, kul rang bu, xuddi shu S20 Plus bu ham parametrlari bir xil bo'ladi. Uch xil rangda mana ko'rib turganingizdek. Uch xil rangda. Va yana bitta oq rangi bo'ladi. Xudo xolasa oq ranglari ham bor. Ko'rib turganingizdek, juda ham ideal holatda hammasi. Keyingi modelimizni xuddi shu modelda S20 kichkina ixcham modelimizda S20 ning o'zi bo'ladi. S20 ning o'zini ko'rsatib o'tamiz hozir sizlarga. S20 modelimizni. Hop, mana S20 modelimizni kichkinasidan boshlaymiz. Blue rangi, ya'ni ko'k rang,
bunu mesela parametreni etiyotamız ve kendi rengini kurtarmız. 12 GB operatif ki bolade, 128 GB hatıra, S20 Plus'ta küçük bir bolade, ne megi yani hacmi yam küçük ne, batarya kas 4 amper bolade, 120 GHz ekran, 863 Plus Snapdragon, kameralar koyan hemen arsası bir xil bolade. Ve bu kolayligi kompaktni bolade, onu ushlashgan, juda ham qulay. Ammo ushlaganingizda razmerlarini ko'rishingiz mumkin. Ammo qo'yganda razmerlari ozginagina katta bo'ladi. Ishlatishga, o'yinga, programmaga og'irroq ishligi, batareykasi ko'proq, bu 4.5 amper, buniki 4 amper bo'ladi. Ishingizga qarab, ya'ni ishlatish anaqasiga, qulaylik, xipchamligiga qarab tanlasangiz, shunisini chiroyli qilib beramiz. Xuddi shu telefonimizni hozirda bizda 4 xil rangi bor. Ko'rib turganingizdek, 4 xil rangi. Ko'k rang, pushti rang, kul rang va yana oq rang. Oq ranglar ham chiroyli. Qaysi birini ko'rib tanlab buyurtma bersangiz, dastavka ham qilib chiqarib beramiz. BTS pochta orqali viloyatlarga ham hamma joyga dastavkamiz bor. Xo'p, keng modellarimizni S10 Plus, S10 Pluslarimizni, xo'p, S10 Pluslarimizni 512 taliklari ham bor. 128 taligimiz hozirda qolmadi. Mana S10 Plusimizni keramik 512 tali bo'ladi, 8 GB operativga xotira, 512 tali joy bo'ladi. Batareykasi 4100 bo'ladi. Ishlashlari hamma narsasi zo'r, garantiya beramiz, 1 oy garantiyalar bilan. Dastavkalar ham qilib chiqarib beramiz. O'zbekiston bo'ylab va viloyatlarga ham dastavkalarimiz bor. S10 Plus, S10 Pluslarimizni hozirda oq rang bor, orqalari keramik bo'ladi, xabaringiz bor. To'rkalarda bemalol video zaps qilsangiz bo'ladi. Va yana S10imiz bor. S10imizni ham ikki xili bor, sizlarga ko'rsatib o'tamiz. S10imizni korobka dokumentligi mana Vietnam, bu yoq qo'limiz turgani. Juda ham holat ideal, hamma narsasi korobka ishlashlari hamma narsasi joyida. Bunimizni narxi 290 dollar bo'ldi va koreyski imzani narxi 220 dollar bo'ldi. Xuddi shu bir xil telefon, ikkita SIM kartali dos. Joyi 128, operativka 8, kameralar 4K oladi, batareykasi 3500. İşləşləri zor, hamısını çıraqlı qıb verganımızdə bunun narxı 220 dollar. Və bunun iki xil rəngi var, hazırdı bizdə. Yaşıl rəngi və oq rəngi var. Keyingi modelimizdə hamməgə taliqli bo'lgan Samsung S15G. S15G imzanı 8 GB xatirə 256 GB joy bo'ladi və bunumuzanı batareykası 4500 bo'ladi. 5G antenna pandeşkası var. Bunumuzdan narxi keladigan bo'lsak 230 240 bot holatiga qarab chiroyli qilib beramiz bularni. Xo'p, keyingi modelimizni ko'rsatamiz. Keyingi modelimizda S10Y, S10Y'mizda 128 GB xotira, 6 GB operativki bo'ladi, ikkita SIM karta, otpechatkasi yonida bo'ladi. Rangi oq, hozirda bitta bizda. Xo'p, keyingi modelimizda Note 10 Plus, Note 10 Plusimizda 12 GB operativki, 256 GB xotira bo'ladi. Yaltiroq svetidan qolgan hozirda. Bunimizdan narxi 290 dollar bo'ldi. 290 dollar qilib kelishtirib beramiz. Keyingi modelimiz Samsung Note 8, xuddi shu modelimizni Note 8 i 64 GB xotiraga ega va 6 GB operativki, kameralari ikkita bo'ladi, orqasida otpechatkasi orqasida va tagida ruchkasi bo'ladi. Bunimizdan narxi 165 dollar qilib beramiz. Xo'p, Samsung Note 8 S9 Plus oxirgi modelimiz Samsung S9 Plus, bu modelimizdan S seriyamizdan oxirgisi 64 GB xotira, 6 GB operativki bo'ladi, tezligi holati o'rtacha holat, rangi purple sveti. Xo'p, bunimizdan narxi 160 dollar qilib beramiz. Xo'p, keyingi modelimiz Samsung Z Flip degan modelimiz. Xo'p, Z Flip modelimiz ikkita rangi qoldi. Hozirda bizda qora rang va bronza rangi. Bronza rangi 5G antenasi bor. Bunimiz 4G ishlaydi. Bunimizdan narxi 285 dollar bo'ldi. Ma'nosi 340 dollar bo'ldi. 8 GB operativga 256 GB xotiraga ega. Bularimizni ishlashlari hamma narsasi zo'r. Shu bukiladigan telefon ko'rib turganingizdek, mana yondan qaraganda juda ham zo'r, holatlari ham yaxshi. Garantiyalar bilan chiroyli qilib beramiz. Xohlasa zakaz bersangiz ham bo'ladi. Mana ko'rinishi juda ham kichkina holatda bo'ladi. Samsung yozuvlari hamma joyi qirilmagan, chizilmagan, tushmagan. Ishlashlari hamma narsasi zo'r. Xo'p, shu bilan Samsung modellarimiz tugadi. Xohlasa keyingi videolarimizda Redmi iPad'lar, planshetlar, MacBook'lar to'g'risida xudo xolasi video qilib ko'rsatamiz. Yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman sizlarga.
bizdagi viloyatlardan ko'p joydan telefonlar qilib, dastavka bo'lmadi, yana so'rab turishdi. Yana shu oldingizdagi qaytarib o'tamiz. Viloyatligi barcha O'zbekiston viloyatlariga hammasiga BT Sport pochta orqali dastavka qilib yetkazib beramiz. Dastavka kuni 1 kun, uzoq 2 kunda yetib boradi. Masofaga qarab dastavka narxlari 25 mingdan boshlanadi, 40 ming, 50 minggacha masofaga qarab narx chiqadi. Ve omonatingiz ishonchli, sinmasdan, qirilmasdan yetkazib berishga harakat qilamiz inshaalloh. Hammasi bizani bo'ynimizda bo'ladi inshaalloh. Xudo xolasi buyurtma berishingiz mumkin bemalol. Kanallarimizga Telegram, Instagram kanallarimizni hammasini linklarini qo'yib qo'yamiz. Opisaniyaga bosib, nomerlarimizni va yana bir savollaringiz bo'lsa, o'sha yerda linklarga kirib, ulanib Telegram, Instagram sahifamizga ulanishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum.